jumlalarni band qilishimizga to'g'ri keladi. Mana shunday payt sizga men hozir o'rgatayotgan metodim yordam beradi. Bu metodimizning nomi parvoz deb nomlanadi. Hozir nima o'ylaysiz? Kelishgan holda qayerga parvoz qilamiz? Marsga. Qayerga parvoz qilamiz? Dubayga. Shvetsariyaga. Hamma rozimi? Shvetsariyaga parvoz qilamiz. Faqatgina shartimiz hozir har biringizga varaq tarqatib chiqaman. Mana shu varaqda o'zingizni qiziqtirgan, xohlagan savolingizni yozishingiz mumkin bo'ladi. Undan keyin mana shu savolni, mana shu savolni samolyotchalar yasaymiz. Kelishdikmi? Xo'p, hozir shu samolyotga uchirishimizda chiroyli chiqishi uchun sahnaga taklif qilaman. Marhamat. Kimgadir qiziq bo'lsa, marhamat uyimizga taklif qilish mumkin. Xo'sh, o'zingiz xohlagan bitta savolni yozishingiz mumkin. Mana shu yozgan savolingizni qayerda yoshlikda samolyot yasaganlarda mana shunday samolyot yasagan. Javobini o'zimiz bilishimiz kerakmi savol? Tayyor qilganingizda marhamat yo'lingizni. Nerede yasayapsan? Samolyot yasash ishlaridan chiqib, avvalgiga qayring. Yo'q, noto'g'ri yasayapti. Manimda qaniydi guzakda qarab uzatadi. Ikkiga qayirib olamiz. Hech bir chiqmadi. Keyin mana bunaqa qilamiz. Shirrasi samolyot tushirgan.